Nazira'nın yüreği sıkıldı. Hamması canım gidip gitti. Hıkıldağım gekeldi bulattı. Dedi o özüge yarışmagan kopalı oğandı. Kaçan geçe karındaşlarımge yük buladı bu. Kaçan geçe. Ayolning etirozi bejizge emasdi. Bugün shifokorga borgandi. Beli simmirlab og'rirdi. Ayniqsa ko'proq yurganida, og'irroq yuk ko'targanida nimadir qattiq qisib turardi. Nazira ma'lum muddat shifoxonaga qadam bosmay turdi. Biroq keyinchalik og'riq zo'r beravergach, bormasa bo'lmasligini tushundi. Avval turmush o'rtog'iga yorildi. Dadasi, mazam yo'q. Bir shifokorga ko'rinsam degandi. Bahrom esa odatdagidek kaftini og'ziga qo'yib esnadi. Nima bo'ldi yana? Chibin chaqib, qattiq sanchiyaptimi? Yoki chumolining tishlagani kabi og'riq qo'ymayaptimi? Odamning ustidan kulmasangiz-chi, dadasi. Chindan aytyapman. Xo'p, gapir, nima bo'ldi? Nazira nima bo'lganini gapirib berdi. Uf. Dedi Bahrom qoshlarini chimirib. Shunga shunchami? Hojiboy aytganidek, qo'y yog'idan surtib qo'y, yaxshi bo'lib ketadi. Dadasi, nima dadasi? Nima? Charchagansan, ozroq dam ol. Boshimda shuncha tashvishim bor. Arzimagan narsaga yotib olib, muammoni ko'paytirma. Ayol indamadi. Bir ko'ngli ukasidan yordam so'ramoqchi bo'ldi. Ammo iymandi. Chunki shundog'am nodir, opasining nima muammosi bo'lsa hal qilib beradi. Ba'zan yaxshigina pul ham tashlab ketadi. Esida, bundan 2 yil oldin birinchi farzandini dunyoga keltirish uchun tug'ruqxonada yotgandi. Shifokorlar unga bolani jarrohlik yo'li bilan olish kerakligini maslahat berishdi. Aks holda, onaning ham, bolaning ham ahvoli xavf ostida qolishi mumkinligini ta'kidlashdi. Tabiiyki, operatsiyaga pul kerak. Nazira shuni bilgani uchun boshidan operatsiyaga ko'nmadi. Eriga og'iz solgandi. Bahrom, "Xo'p, topamiz pulni," dedi. Har safar topamiz pulnidan nariga o'tmagan Bahromdan natija yo'qligini bilgan Nazira axiri erini suvga olgandi. Shuncha ayol tug'yapti. Senga nima qilgan?" degan javobni eshitdi. Tamom. Dedi Nazira, nima bo'lsa bo'ldi. Biroq shu paytda uning joniga nodir ora kirdi. Opasining tashvishidan xabar topgan yigit qarab turmadi. Opa, dedi cho'ntagidan bir dasta pul chiqarib. Mana buni olingda, operatsiyaga tayyorgarlik ko'ravering. Lekin Nodirjon, sendan pul ola olmayman. Axir bu pulni to'yinga. To'yim bo'laveradi, opa. Yigit kishiman. Uylanishning erta kechi yo'q. Opa, men tog'a bo'laman axir. Bunday baxt uchun har qancha pul sarflasang arziydi. Lekin Nodirjon, opa, juda qaysarsizda opajon. Bo'ldi, ortiqcha gapga hojat yo'q. Mayli, faqat tezroq qaytarib berishga va'da. Berasiz, berasiz opa, hozir siqilmang. Nazira ana shunda Yaratganga shukrona keltirgandi. Shunday ukasi borligi uchun. Ukasi qanchalik mehribon bo'lmasin, Nazira bu safar o'g'rini ukasiga tashlashni istamadi. Shifokorga bordi. Balki unchalik jiddiy emasdir deb o'yladi. Shifokor tekshiruv natijalarini olib kelganida esa ayolning umidlari puchga chiqdi. "Kasalingiz jiddiy, opa," dedi shifokor bosh chayqab. Ertaroq uchramaysizmi? Endi bilasiz-ku. Xullas, men hozir sizga kerakli dorilarni yozib beraman. Necha mahal qabul qilishni ham yozib beraman. Davolanmasangiz bo'lmaydi. Shifokor shunday deya ayolga bir dunyo ro'yxatni tutqazdi. Nazira bu ro'yxatni olib, uyi yaqinidagi dorixonaga kirib sotuvchiga berdi-da. "Uka, mana bular bormi sizda? Narxini ham bilib bersangiz," dedi. Sotuvchi dorilarni bitta-bitta qarab, hammasi borligini va narxini aytganida Naziraning kapalagi uchib ketdi. "Buncha pulim yo'q-ku," dedi boshini qashib. Keyin sotuvchidan ro'yxatni oldi-da,
Doğru xonadan çıkıp üyge geldi. Keçkurun erge yorulgandı, eski koşkını eşitti. Şundan keyin ruhatını ve şifokörünün taşkisini tokçaya koyup koydu. Ertesi günü eşigi takkalladı. Kim o? Deyip soradı eşik tırkışıdan moralap. Menman. Tanış ovozunu eşitip, Naziranın gamları tumandek tarkagandek boldı. Kel, kel ukajon, dedi bağlını açıp. Kirakol. Nodir içkerige kirip opası bilan kuyuk hol ahval soraştı. İşlerin yaxşı mı? Dedi opa. Toyga tayyorgarlik qanday ketyapti? Yaxshi opa, yaxshi. Pul yig'yapsanmi? Mendan yordam kerakmasmi? Yo'q opa, o'zingiz yaxshimisiz? Rangingiz siniqqan. Ha, meni qo'yaver. Charchadim shekilli. Ozroq dam olsam o'tib ketadi. Pochcham ishdami? Ha, ishda. Ishlari yaxshimi? Yaxshi. Janjallashmayapsizlarmi? Yo'g'a, endi mayda-chuyda tortishuvlar bo'lib turadi. O'z nomi bilan ro'zg'orda. Ha, yaxshi. Opa, agar yo'q demasangiz, bugun shu yerda qolsam. Bu nima deganing, ukajon, bemalol. Ammo nodir kech tushganida ketamanga tushib qoldi. Ishim bor, opa, dedi sababini so'ragan Naziraga. Bormasam bo'lmaydi. Zarur ishim chiqib qoldi. Mayli, o'zing bilasan. Ertasi günü yana eşik taqqillaganida ayol ham quvondi, ham ajablandi. Aksiga olib, ukasining kayfiyati tun dedi. Nima bo'ldi, Nodirjon, nima gap? Dedi ayol ukasi ichkariga kirishi bilan. Uylanmayman shekilli. Dedi yigit opasidan ko'zlarini olib qochib. Nega? Kutilmagan bu gapdan xavotirga tushdi opa. Nima bo'ldi o'zi? Hey, qilig'i ko'payib ketdi opa, qilig'i. Falon narsa olib berasiz, piston narsa olib berasiz deb miyamni qoqib qo'limga berdi. Eng yomoni, alohida ajralib chiqamiz dedi. O'zi bitta o'g'il bo'lsam, qanday qilib? Yo'q, hozirdan shunday hunar chiqarayotgan bo'lsa, keyin nima qiladi? Qo'y ukajon, arzimagan narsani deb tortishma. Yotog'i bilan tushuntir. Mayli opa, balki to'yni keyinroq qilarman. Yo'q, unday qilma. O'zi bir haftagina qoldi. Nima qilasan to'yni qoldirib? Opa, hozir to'y qila olmayman. Tushuning, men keliningiz bilan yarashib olgunimcha muddat o'tadimi, o'tadi. To'yni biroz muddatga qoldirmoqchiman. Lekin, opa, undan ko'ra manavini oling. Hozir hech bo'lmasa shuni qilib ko'nglim ko'tarilsin. Xursand bo'lay. Shundagina Nazira ukasining qo'lidagi selofan paketga e'tibor berdi. Bu dorilaringiz, dedi Nodir opasiga jilmayib. Ichishingiz kerak bo'lgan dorilaringiz. Sen buni bilaman. Axir ukangiz monopa. Nodir, nima Nodir? Aslida men sizdan xafa bo'lishim kerak. Nega mendan kasal ekanligingizni yashirdingiz? Men sizga begonamidim, opa? Qanday qilib aytaman? Sen jim turarmiding? Darrov yordam berishga tushasan. O'zi to'y oldida turgan bo'lsang. Nima qilib yordam bersam, opa? Endi sendan shuncha yordam oldim. Yetar. Hijolat bo'laman, uka. Bir oygacha yana pul yig'aman, opa, o'ylamang. Naziraning ko'zida yosh halqalandi. Lablari beixtiyor pichirladi. O'zingga shukr, Allohim, shunday uka berganing uchun. Nodir opasinikidan chiqqach, tanish raqamga qo'ng'iroq qildi. Yaxshimisan? Senga bir gap aytaman. Faqat meni to'g'ri tushun. Kecha opamning kasal ekanligini bilib qoldim. Mendan yashirgan ekan. Kasali jiddiy. Telefonimni tokchaga qo'yayotganimda shifokorning tashxisiga ko'zim tushdi. Yonida dorilar ro'yxati ham bor ekan. Shuning uchun opamning hamma dorilarini olib berdim. To'yni bir oydan keyin qilsak nima deysan? Nodir nargi tomondan kutgan javobni eshitdi shekilli, yuziga tabassum yugurdi. Hikoya tugadi.
E'tiboringiz uchun rahmat.